Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring, qayerdansiz? Men Usmonov Sobir Gaffarovich, hozirgi vaqtda Toshkent viloyati Chirchiq shahrida turaman. Nayngiz haqida o'zi qayerdan eshitgansiz? Ushbu kompaniyaga tanishganimga 2 yil bo'ldi. Instagram orqali telefon nomerlarini muloqotga chiqqanmiz. O'rtada Polshaga topshirganman. Polshada upakovka zavodiga. Unda Polshada o'sha elchixonasi yopilib qolgani sababli orada 1 yilga cho'zildi. 2024-yil yana o'sha davron orqali ushbu Naymex kompaniyasiga chaqirildim. Shunchaki to'g'ri kelmadi, boshqa tanqidlarimizni 25-yil aprel oyida fura bo'yicha haydovchilikka taklif qildi. Jarayoni martdan boshlangan bo'lsa, vizam chiqqani 13-oktyabrga to'g'ri keldi. Jarayonda ushbu kompaniyaga minnatdorchilik bildiraman. Haqiqatan vizam chiqqan. Haqiqatan ishonsa bo'ladigan kompaniya. Bundan hech qanday e'tiroz, bir xafagarchilik yoki bir qanaqadir bir yomon niyatlar yo'q. Albatta ushbu kompaniyamizga kattakon rahmat. Siz ham ishonchingiz uchun kattakon rahmat. Sizlarga Kutganingiz uchun ancha bo'libdi, mana 2 yil o'tgan ekan kutganingizga. Lekin men ishlarim o'xshadi. Sizga ishingizga omad. Keyin videolar ham fura yo'nalishida ham borib kelasiz. Videolarni kutamiz sizdan. Kattakon rahmat sizlarga. rahmat sizlarga.